bizim ailemizde sanatkor bulmagan. O şey sanatkor bulamız deyip otamızga iltimas kılıp dairama vereyim degenimizde ye balam beni yolumdan borgen, domla borgen, malum borgen, mektep direktörü borgen, ne mekleceğim? Ne ya otam ben şu kasıp çıkmasam bu miydim ben yaş korup kaldım daire çalışıyor. Şu kahraman dedeyip degen ustazımızı bir televizyonda görüp yaşlılığımızda yendi cam mahlaya bak kocamızda. Şu adamı havaş giden biz. Hayot mo'jiza. Uning yo'llaridan o'zligingni topa olsang, baxt. Oramizda baxtiyorlar ko'p. Shu boisdan qalbimizda, shuurimizda havas, shukronalik kabi tuyg'ular bor. Aslida yaxshilarga ergashgan odam yutqazmaydi. Yaxshilarning yo'lidan yurgan odamning izlari ham chiroyli bo'ladi. Talat Sayfuddinov, O'zbekiston xalq artisti. Asli samarqandlik yigitning taqdiri birgina doira sadosi. Doiraning zarbi sabab azmi Toshkentga bog'landi. 9 ta farzanddan da o'zi biz 3 ta farzand qolganmiz. Hozir opam 91 ga qarab ketyaptilar. Tursunpol opam. Endi men o'qishni aytamanki, birinchi ustozim. Chunki otam shu olib bermagan doirani opam olib berganlarda. Hali bir pocham bilan kelganda men dedim, opa, dadam doira bermayaptilar desam, yo'q, deshbir ekan, men 6 sumda 12 sum. O'sha paytda 6 sum turar ekan doira. Magazin doirasi. 12 sum berganlar, men ertaga 2 ta doira oldim, bitta emas deb. Shu opamni hozir ham shu haligi o'zimni yonimda olib kelganman, o'sha yerda turadilar, Toshkentda turadilar. Ustoz deymanda, ha, ustoz yaxshimisiz deb qo'yaman. Ha, yaxshimisan, salomatmisan. Ha, sandagi shogirdim bordan xursandman deb turadilar. Yilda Samarqandda Bahor ansambli gastrolga kelishdim. Shunda konsertga borib o'tirib, ko'rib, konsert tamom bo'lgandan keyin havo issiq edi, yozgi bino edi. Kim Mukarram opa rahmatlik marlini ho'llab, bunday haligi o'zlarini uyablarini artib, haligi shamol berib, mashaq qilib sahnaga chiqib qoldilar. Men o'tiribman pastda. Yugurib chiqib bordim da. Endi men o'tirdim ki, qanaqa bularni oldiga kirsa bo'ladi, qanaqa bu qahramon ekanmi ko'rsam bo'ladi, qanaqa bir kishi bilan gaplashsam bo'ladi deb. Ey xudo. Endi shu bir ilhom bergin endi. Deb opa chiqqandan keyin yugurib bordim da sahnaga chiqdim da. Ey bolajonim, men endi yosh yigitman. O'sha paytda 15 yosh. Muzika maktabiga birinchi kursga kirganmiz. Assalomu alaykum, siz Mukarram Turg'unboyevasiz. Ha, topdingiz odam dedilar. Men shu qahramon dadayibni qanaqa ko'rsam bo'ladi desam. Nima qil, doira chalasizmisiz dedilar. Ha, dedim. Shu birinchi Mukarram opa nazariga tushganmizda. Qo'lingizni bering dedilar-da meni. Qahramon aka endi kiyinib haligi sahna liboslarini yechib, o'zlarining kiyimlarini kiyib bo'lgan ekanlar. Qahramonjon, kiyinib bo'ldingmi dedilar opa. Ha, ha, opa kiyinib bo'ldim. Mana senga o'xshagan yigit bor ekan bu. Qara, xuddi o'zing bu. Menimcha bu ham doira chalsa kerak. Shu keldi, qahramon akamni ko'rsating deb. Bunday qarab menga. Ye. Xuddi o'zimga o'xshaysiz u. Shu yerda turasizmi? Ke dedilar menda. Ha, otingizmi? Menim Tarajon. Tarajon. Ha. Qani oldin mana shu doirani oling deb bir chalib beringchi dedilar. Opa turibdilar.
دایران چالی یه نقل دن کی گنچا می‌برتامان دم آپاتر پیله برتامان دم خارمانه که ولی آنها یه نو وزن سیر بار چالی گرم دن کیم آپا اتلا که خارمان بو یکیت خدا خالصه اخشلت بر این شکر سیگا حاضر موسیقی بلن یفت ده شو موسیقی بلن یفت نه بتریگن دن کیگن ما وزمزگه خوشه گخشی بوله دیونه dediler. Keyin juda yaxshi bo'ladi da opa. Böyle chalib bo'lgandan keyin hali chalganimizni ko'rib yaxshi bo'ladi. Ja bizgacha bizgacha ma'qul bo'ldi degandan keyin bo'lmasa o'qishni bitirasiz. Musiqa bilan yurtini bitirasiz da to'g'ri bizga kelasiz ishga. O'zbekiston xalq artistlari Mukarrama Turg'unboyeva hamda Qahramon Dadayevlarning mehriga tushgan yigitning toliyi kulgan edi. Har holda doirakashman, sozandaman degani azmi shaharda topilmas edimi? Yo'q. Ular bisyor edi. Lekin katta san'atkorlar e'tibori, katta sahnaning tafti hammaga ham nasib etmasligi bor gap. Opa, ertaga bo'lmasa bizga de bir pira choyga marhamat qilsalaringiz. 15 yoshda? Ha, xalq artistini uyiga choyga taklif qilyapsiz. Endi men 30 paytda yosh bo'laman. Shuni aytaman-da. Opaga aytyapman, opa, ertaga bir 5-6 kishi deyapman-da men boshida. Ya, bolam, 5-6 kishi biz bormaymiz. Borsak, biz ansambl bilan boramiz dedilar. 48 ta 50 ta odam dedilar. Ya bo'ldi bo'ldi opa dedim. Siz ishonganmisiz shunda borishlariga? Endi men keyin kelib otamga, onamga aytdim. Men dedim shu sizdan so'ramasam otam ashaqa qildim. Ertaga bahor ansam bilan mukarramlar hammalik kelishadi sen. Ya qashi, sen qatta sen mukarramlar qatta qo'ysangchi. Yo dedi kelishadi opa, dada dedim. Keyin menga aytdilarki bo'lmasa Registon mehmonxonasi deydi ular. Bo'lmasa kelasiz, avtobusda o'tirib birga boramiz. Nechida kelyapti opa? Sen 12'da dedilar. Hamma bir 15 daqiqa 12'da borib, hamma endi raqqosa qizlar hammasi qarab o'sha gap bo'lganda endi shunaqa kelib uyga taklif qildi, xuddi qahramonga o'xshar ekan deb opa aytganlar endi. Ye, как он похож на Кахрамон Дадаев, деди қызлар гапырады, какой красивый парень, деп. Шу билан бир машина бўлиб биз ўйга келганмиз. Биз ўйда келсак, томларнинг устигача қўни қўшинларга бутун отамми, онамми айтган эканлар, ҳаммаси томларнинг устига чиқиб томоша қилишяпти, қаршак чалиб ichkariga kirguncha qarshak bilan kirib ketdik. Xuddi kinoga o'xshaydi. Xuddi kinoga o'xshaydi. Uni kinoga olsak bir boshqacha bo'lardi. Kirib keyin hovlida hovlimizni o'rtasida suv oqardi katta. Katta suv oqardi. Ara suv. Shu yerda joy qilib qo'yishgan ekan. O'tirib endi u paytda nima bitta osh. Onam rahmatlining qo'llari jashirar edi. Ja bir chiroyli osh qilib hariga kelib suzib oshi bo'lgandan keyin Baxtiyor Yo'ldoshovga Mukarrama paytdagi qani torigini olib kelgin dedi. Qahramon doirangni olgin dedi. Endi odamlar hammasi tomosha qilib turibdi butun mahalla. Bir tanavar etildi. Qahramon bo'lib yuribsiz. Tanavar etildi endi. Tanavardan keyin bir haligi o'yinlar boshlandi endi. Raqslar boshlandi endi. Bir to'y bo'lib ketdi hovlida. Bir soat shashula o'yin bo'ldi deb o'zimda. Hech uni esdan chiqarib bo'lmaydi bu narsani. Ketayotganda, xayrlashayotganda opa keldilar-da domla. Endi o'g'lingizga aytgan ekansiz, biz eshitdik. Sen san'atkor bo'lmaysan, mana yo'limdan borasan, domla bo'lasan, muallim bo'lasan. Deyapsiz desa, ha shunday dedim opa. Nega siz keldingiz? Siz nima desiz shu, dedilar. Dadam, rahmatli ya. Endi buni xudo xohlasa o'qishni bitirsa, musiqa bilan yurtini bitirsa, to'g'ri bahor ansambliga keladi. Endi xudo xohlasa kelib ishlab butun dunyo kessin qahramon akasiga o'xshagan mana shunaqa unvonlarga sazovor bo'lsin dedilar.
Karayın, o şekilde bir farişteler olmak gereken de şu. Opa'nın gafı ge. Niyet halis bu gen de. Niyet halis bu gen he. Şu bilen, dedemem ettiler ki, atamam indi siz ettiniz opa, bu de. Başka bir buluşma gidemez. Biz hem atası dediler opa. Ana kahraman hem atası olsa biz ona onalarımız dedi. Hiç hatırlayacağım bunu dediler. Şu yigit, aradan bir 5 yıl ötmesinden Toshkentga geldi. Kelip, assalamu aleyküm kahraman aka. Aleyküm assalam. Ha labbay talajon desam, şu aka doiraga ishqibozligim xabaringiz bor, şu iloji bo'lsa qanotingizga olsangiz. Aytdim ki, xo'p. Bu maslahat ish ko'rganimiz yaxshi. Ustozdan bir so'rab ko'raylik deb opamdan maslahatlashsak, unga opam aytdilarki, buni tuzilishi ham haqiqatan ajoyib masanga o'xshaydi. Shu otilib chiqib ketishi mumkin o'z sohasida. Xalqimizga hali ancha xizmat qilishi mumkin dedilar. Men juda ham xursand bo'ldim. Bizning ishimizni talajonga o'xshagan shogirdlarimiz davom etadi. Toshkentga kelib, ustozlar izidan qadam tashlagan qahramonimizning hayoti ham, ijodi ham havasli. Sababi Talat akaning yuzlarida doim tabassum bor. So'zlarida esa shukr. San'atda, ayniqsa sozandalikda tillarga tushib, xalqning mehrini qozonish oson emas. Chunki sozanda xonandaning soyasida ijod qiladi. Ammo Talat Sayfuddinovning ustozlari shogirdini soyaga emas, qoyaga aylanishni istadi va bu yo'lda unga madad bo'la oldi. San'atkor faqat namuna bo'lish kerak odamlarga. Kiyimda ham, yurishda ham, o'tirishda ham, turishda ham hamma xalqimizga san'atkor namuna bo'lish kerak. Bizga endi yoshligimizda o'sha qahramon akamlar, opa rahmatlilar o'rgatgan shu narsani. O'sha bola mana shunday namuna bo'lish kerak san'atkor. San'atkorni yurish turishidan odamlar qaraydi, qanaqa kiyinishidan. Qanchalik bir o'zingizga bir chiroy sizga muomalangiz ham chiroyli bo'lsa, birovni haligi salom bersa, haligi qulluq qilib salomiga haligi bir haligi yaqin sifatda haligi bir bundan oldin tanidigan odamday bir muomala qilsangiz, o'sha insonlar san'atkorlardan xursand qilib bo'ladi. O'sha sizni yurishingiz, turishingiz hammasini o'sha xalq ko'radi. O'sha uchun san'atkorlar namuna xalqqa. Demak, bizga shu ko'p o'rgatardi. Tali degan bu bahor ansamblida ijro qilgan asarlarini endi biz hammasini ko'rganmiz. Men bitta kichkina misol keltirishim mumkin. Hozirgi yoshlar endi buni xato ham deya olmayman. Ustozlar ikkita, uchta qo'sh doira chalishganda shu doirani chalish uchun men 10 yil vaqtim ketgan. 10 yil. Shunaqa mahoratni ijro etadigan ustozlardan Qahramon akamdan meni tali degan chalganlarni ko'rganman. Yana bir ikkita ustozlarni ko'rganman. Nima demoqchiman? Bular juda ham maromiga yetkizib, odamlarga tushunarli qilib, sodda tushunarli qilib yetkazib berishgan. Endi hamma asarni ham agar hadib qaytarilib bo'lsa bitta narsa siqasi chiqib ketadi, odam medasiga deya. Juda mahorat bilan chiroyli qilib yetkazib beradigan qilib chalib mahorat bilan ijro etganlar talat ekaman. Biz shulardan o'rganganmiz, o'rnay olganmiz. Men minnatdorman bu kishidan. Qahramon akamni to'g'risi gaplashib keldik-da hali birga ketayotganda. Hech ko'rmaganman shu insonni. Bir jahli chiqqanini. Shundoq buyuk odam har doim qo'li ko'ksida bo'lgan. Kulib turgan. Odamlar bilan muomalani qilayotgan paytlarida ham kulib turganlar. Shu narsa Talat akamda ham bor. Ustozdan o'targanda hammasi. Men jahllar chiqqanini ko'rgan emasmi? Agar jahllar chiqadigan bir ish bo'lib qolsa ham kulib turib muomala qilganlar. Juda ham bir madaniyatli
ağır basoğluyumla hal kılalı. Her kanda muammalı işleniyor. Talat Sayfuddinov hayatını bir dairesiz tasavvur qilgan paytlar bo'lganmi? Dairesiz hiç tasavvur bo'lmaydi. Talat Sayfuddinov şu zerekkende hem haligi darav dairadan alıp sekin o'zimizni haligi keladigan joyimiz bor. Eshiklarni bekitib, hordiq chiqaramiz. O'zimiz mazza qilamiz. O'sha uchun bu san'at shunaqa narsaki, buni haligi yurakdan yaxshi ko'rgan odam san'atda shu umrini oxirigacha o'sha mehrini hamma o'zini haligi nima deydi shu yaxshiliklarini hammasini shu yine icabat kılardı. Yakında bir sanatkar ile sohbetleştim. Halk artisti. Sanatta yoruk kullar kim buladı degen gapni aytdilar. Siz bu fikirge koşulas mı? Yok, ben misal uzunmuz işlegende bana sanatta hiçbir bron ta adam bizi alıge sıkıp ya çıkarıvarıp ya yaman yapırıp ya bu nasıl kılıp qamagan shunasi bo'lmagan menda. Yo bir haligi Samarqanddan kelgan bo'lsa, Samarqandga ketib o'rgan. Bo'ldi-da degan gaplar ham bo'lmaganda, o'sha uchun men o'sha yo qahramon ekanmi hurmatimi, yo mukarramona hurmatimi hech unaqa gaplar bo'lmagan menga. O'sha uchun men hech bir hech kimdan xafa ham bo'lmaganman. Menga bir og'ir gap ham bo'lmaganda. Shu bir ozod qush bo'lib o'sha qilib xizmat qilganmiz. Lekin ustozlari xizmatini qilardik. Vaqtli kelib, aytganlarini o'sha dara doiralarini qo'yib, qizdirib, hammasini qahramon ekandan tashqari yana bir 4 ta ustoz bor edilar. Mana endi joylari jannatda bo'lsin, Ravshanbek Akbarbek bor edi, Ergash Karimov bor edi, Nosir aka bor edi, hammasi vafot ketdi ular. Qahramon aka vafot ketdilar mana. Ular oxirati obod bo'lsin. San'atni nonini yeyish uchun temirdan tish kerak degan fikr bor. Sanatın dalını yeş asanmaz. O sanatın dalını yeş için bura onu tuyge barıb misal. Onun hizmetini kılıp. Eğer uşa hafızam, sizem, hemege mağul basıyız. Onlar canı dilbinden kursan kılıp, rahmet deyip, uşa bir adalını verip, kuzatı var adı. Sanatkar yokmasa eğer o, o nese, onlarına eğer sel, eğer kuğunu eğer kursan kılmazsan, hafızı sal mazası bulmasa, ya çalık uçunu mazası bulmasa. Ya bu aile gibi apkigen adamı yedirdi bu. Kim var geldi sen bize gidiyordu. Ya. Acayip ağzından bal tam bu diyor bu. Çıra bu. Ben apkideme, onu da yıkılamam, onu da yıkılamam. Lakin Kudaya şükür biz, biz bana şu hayırlı lütfuyla yapılan bir kubbille bugün biz. 69. yıldan bir bille bugün biz. 95. yıl geçe bille bugün. Yendi hayırlarının en namı çıkan peyti. Lekin xayrlar bitta narsaga qoyil qilish kerakki, birovga so'z bersa, tamam. O'sha hujjat, o'sha pechat. Mana shu bir ajali misol bitta sizga bitta misol aytaman-da, bir odam bitta joyda o'tirgan bir 20 kishimi, 30 kishimi. Ha, ertaga men to'yimga shu xayrlar bo'lganda, yaxshi bo'lardi-da, debdi. Men borsam, shunaqa band ekan. Ya men olib kelaman dedi debdiz. Yo'q, ustiga qancha deding sen? Ha, 1000 so'm dedi. Men 3-4 ming bersam kelaveradi debdi. Shunaqa narsalar bo'lgan. Kelgan shu odam. Ha, yo'q, men u to'yga men yo'q dedim. Men sizga o'xshagan bir odamga men va'da qilganman. Men sizga va'da qilsam bu boshqa to'yga borsam siz nima qilardingiz? Men o'ldirardim dedi. Bo'ldi dedi. Nima qildingiz? Ha, shu yerda shu Anjandan kelish sizga zarur edimi? Desa ey xayrli jon, xayrli jon, kechiring, kechiring, kechiring deb turib ketgan. Shunaqa joylari ham bo'lgan. San'atni noni osonmasdi. O'sha birovni borib, xursand qilib, ming rahmat deb butun xalqni o'zi kuzatib qo'yishi ham o'zi bir dunyo. Keyin oyog'ingizni tegiga haligi bir haligi borganingizda haligi bitta qo'y olib chiqqan qo'chqor deb nechta qo'y o'lib ketgan. Ayniqsa Farg'ona vodilariga, Qo'qonlarda, Andijondarda. Samarqandda. Shu to'y qilayotgan odam niyat qilib qo'yar ekan. Xayrulla xon kelsa, men qo'shayman. Ha, bir bu ham bir
o'zimizni xalqimizni o'sha yuragidan san'atni yaxshi ko'rish edi. Sizde bir kibirlanış, bir havalanış bo'lgan mı? Shunaqa holatlar bo'lgan mı? Yoki doim o'zingizni nazoratda ushlaganmisiz? Xudoga shukr ki, Xudoga shukr shu ustozlarimizni o'sha bergan saboqi bilan Xudoga shukr hech ularni aytgan gapi esimizdan chiqmaydi. Biron marta bir o'zimizni palancha biz. Mana shu doirachilarni ham hozir endi eng gapimiz bor o'zimizni 40-50 ta doirachi yig'ilishadi. Yoshimiz katta bo'lgani uchun hammasi chiqib qolib turadi. Hop kirib, o'tkizib, bu qanaqa baxt bu. Chunki o'shalarga azgina bo'lsa ham bir yaxshi gapirib yoki bir paytda shunaqa paytlar bo'lganki, bir magazinga borsangiz gilam olish masalasi qiyin bo'lgan. Yoki mebel masalasi qiyin bo'lgan. Shunda bir narsa bo'lsa, taladagamga yetaylik, taladagamni osha og'aynish ko'p. Shunaqa deyishardi. Endi menda haqiqatan osha og'ayni ko'p edi. Shu borib tegilam desa, yem, 3 ta gilam deymisizmi, 4 ta gilam deymisizmi? Deyishardi, darav o'rab olib berishardi. Keyin men olib bolaga berardim. Toshkent jannat makon shahar. Allohning nazari tushgan shahar. Odamlari ham juda ham yaxshi, juda bebaho. Men shu Toshkentga kelib hali bironta insondan bir yomon gap shu 76 yoshga kirib yomon gap eshitganim yo'q. Hatto bo'lsa sizlab gapirib, hatto borsak to'rga o'tqizib hurmatimizni qilib, mana shu haligi keta-ketguncha hurmatimizni qilib keyin haylashadi-da. Juda orijinal odamlar. Odamlar juda ham yaxshi bebaho. Masalan, Samarqandda ham bor. O'sha bebaho odamlar juda ko'p. Yaxshi odamlar ko'p. Lekin Toshkent azob shaharda endi. Endi o'zimizning poytaxtimiz. Endi men boshida o'sha otamiz aytgan, onamiz ham aytgan, Toshkent deb qo'yibdi-ya, sen nima deyapsan? U yerda qanaqa odamlar bor seni? Seni qanaqa sig'diradi u yerda? Hali bir haftadan keyin qaytib kelmasangiz bo'ldi. Oy bo'lmadi deb. Yo'q, Xudoga shukr, mana kelganda qarimonaga ham opa rahmatlik ham. Ha, endi shular nazariga tushganimizdan shukr qilaman-da. Shular nazariga tushmasa hech kim kela olmaysiz ham, sizni hech kim ishga ham qabul qilmaydi. U doirachilar tiqilyapti. Son sanog'i yo'q. Avvalambor ustozdan kasbga bo'lgan mehrni o'rgandim men. Ustozlarga bo'lgan mehrni o'rgandim. Hali bironta men bir insonni ko'rmadimki, ustozga bo'lgan sadoqatini shu insonchalik ko'rmaganman. Bu juda ham bir faxrli ham nima desam bo'ladi. Ibratli inson biz uchun, ibratli inson. Men bu kishidan nimani o'rgandim avvalambor? Ustozga bo'lgan sadoqatni. Eng kerakligi kasbga bo'lgan muhabbatni, shogirdga bo'lgan sadoqatli ustozlikni o'rgandim men bularga. Yana bir kerakligi sabrni o'rgandim. İnsonga eng kerakligi bu san'atda. Men ustoz bo'lishimda, shu darajaga yetishimda, konservatoriyada o'qishimda, aspiranturada o'qishimda, shu ilmiy unvonlarga erishishimda bu odamni ko'plab ijod qilgan usullar namunalaridan ibrat olganman. Va shu odamni misol uchun har bir asar yaratganimda bu odamni kitobini ochib, ustoz kitobini ochib, undan namuna olamiz va buni rivojlantiramiz. Albatta, bunaqa ustozlar juda kam bo'ladi, juda kam bo'ladi. Endi bunda orqaga bunda qarasam bir Samarqanddagi joydan bir chamadon bilan kelib xalq artisti bo'lishi menimcha bu tomchidan dengiz yaratish. Bu har kimga nasib qilmaydi. Demak, ustozga bo'lgan muhabbat,
ustozligi, san'atga bo'lgan muhabbat, yurtga bo'lgan muhabbat avvalambor shu insondan o'rganganman. Doirada o'sha urma asboblar degan narsa bor-da konservatoriyada. Shuni bitirganman. Shuni opani oldiga kirib 69-yilda menga opa, men endi musiqa bilim yurtini bitirganman. Shu ijozat bersangiz, bir 4 yilga menga ijozat bersangiz, voy voy, 4 yilga. Konservatoriyaga kirsam, desam, unday qilamiz balam. Men seni o'zim olib boraman, Hamid Rahimovich bilan, o'sha rektor bilan, Xudo rahmat qilsin. O'sha kishi bilan gaplashamiz. U yerda ham, bu yerda ham ishingizni qilaverasiz degan. Biz agar chet davlatga ketadigan bo'lsak, Hamidagadan so'raymiz-da, javob olamiz-da. Siz ham ketaveramiz, bir oymi, ikki oymi, uch oymi. Shunaqa ham bo'ldi. O'shani 4 yil ichida qanaqa haligi bitirib chiqdi, bir pasda o'tib ketdi. Lekin olim ma'lumotli bo'ldik. O'sha opa rahmatlini o'sha bizga juda ham katta haligi mehnatlari shu bo'ldi. Ma'lum bo'lam, bu yerda ham, bu yerda ham. Buni hamma ham yetavermaydi-da. Hamma ham ko'niga ham kelmaydi bu. Hammaga qara, chidasang ishlagin, chidamasang arzangni yozginda 1000 ta doirasiga o'xshagan deydi misol gapdi. Lekin opa bir ajoyib jannatli odam edilar. Xudo rahmat qilsin. Ikkita ko'rsatib bering, mumkin bo'lsa. Konservatoriyada men borib bir haligi nima dedi bu haligi Ilhomjon shogirdimda mana professor o'sha yerda shu urba asboblarida bir hab bir bularni haligi chiqishi bor sahnaga chiqishi bor yengil narsalar chalishi bor o'zining repetitsiyalariga chaqirib turishadi bular. Ustoz mana shu mana o'zingiz ko'rib bering. Mashina olib chiqsak bo'ladimi? Yo'qmi? Mana sizni asaringizdan mana bugungi chalib bergan narsangiz o'sha men notaga tushirgan o'zimiz mana asarimdan chalishdi. O'sha kuylarni notaga tushirish haqidagi fikr qachon keldi sizga? Niyatim bor edi. Mana musiqa bilim yurtlarida, konservatoriyada o'qigan studentlar, maktablarda, musiqa maktablarida, hozir butun o'sha maktablarda mana kitobim bor. O'sha yerda 12 ta narsa bor. Larzom bor, zang bor, uchrashuv bor. Katta uyum var, hemen nasıl var o şedde. O şey nasıl da faydalanış yaptı. Ekzamenlerde. Ha bu kim bunu nasıl da ilan kıladı. Sadece sahibi, o yüzden halk artısı sadece sahibi dedi. Hani kitabı dendi. Yani bir an bir eserlik olup kaldı hazır. O şeyden ben niyet gibi buldum, ben niyetimi yettim o şeyden. Şu uzumuzu bollar faydalansın çünkü. O şey, usta alımımın kitabı çıkandan kigin, şundan kigin hiç kanaka shu paytgacha o'sha kitob haligi inog'am g'ofir inog'am ustozimiz bir chiqargan kitobdan keyin shu kitobni chiqardikda oradan ancha yil o'tib ketdida mana hozir
Bollar beyinmalar o şey haligi institüde, mekteplerde okup şundan faydalar yaptı. Özbekistan Devlet Konservatoriyası şu sadakatli mehnetlerini inobatga olup Xalq Çoğullar Fakültesinin fahri profesör unvanını verdi. Bu dereceden birinci fahri profesör birinci buluşu. Bu juda katta narsa. Mana o'zingiz oddiy tilda gapirganda ham sahnaga chiqish, ham bilim berish, ham oilaga qarash, ham ustozga qarash buning uchun juda katta sabr kerak. Shu sabr toshini biz ham cho'nchagimizga solishga harakat qildik. Agar shuni qisqa bo'lsa ham oqlagan bo'lsak ustozimizning oldida biz baxtli inson bo'lamiz. Bugun O'zbekiston xalq artisti Talat Sayfuddinov umrining 77-chi yiliga qarab ketyapti. Hamon kasbiga sadoqati. Garchi olamdan o'tgan bo'lsalar-da, qalbida ustozlariga ehtiromi bor. Bugun ustozning minglab shogirdlari bor va ularning har biri bu insonga havas qiladi. Endi opa rahmatlik xuddi o'zlarining farzandlarida yaxshi ko'rardilar. Endi bebaho inson edilar-da. Bebaho. Hayotingizdan minnatdorsiz. Hayotimdan juda minnatdorman. Juda. Chunki hozirgi biz aluhi jipta halolimiz ham opaning jiyanlari. Osha xonavachcha bilar. Qaynonamiz vafot etib ketdilar, qaynotamiz ham. Osha ota-onangni chaqirgin dedilar bir kun. Men nimaga desam chaqirgin dedilar-da. Hammangi opa siz yetiyor mu malı gibi olsun? Ben yetemem de onlar diye. Ha öyle antrenmanlık bu muydu sana? Kim geldi dedim ben. Hem ben ciğerim var. O da ona inşaat oldu ki bize de yapışmış. Ne ki o da ona mı çağır yani ki genden kim ki o da mı zaman ona mı zaman? Hem bolem. Yaşı yine kızıyken kurduk. Yaşı adam parzantıyken. O parı ciğerdeyken. Hem ona akmakım deyindi. Hop. Ota sızdıma desiz şu. Yo endi oilamiz Xudoga shukr. Ana oğlumuz, kızımız Xudoga shukr farzandlari. Yaqinda mana kızımga hozir 3 ta nevara. Ha oğlumga mana Xudo xolasi yaqinda bitta nevara bo'ladi. Bizga evara hammasi. Allohga behisob shukr. Har bitta san'atkorga sizni bir ijod yo'lingiz, hayot yo'lingiz nasib qilsin. Çünkü sanatta chiroyli hayot kechirish juda ham qiyin. Juda qiyin. Abdulla Aripov bir gapi bor. Sanatta olijanob inson bo'lib qolish qiyin. Qiyin, qiyin. Lekin siz olijanoblikni saqlab qoldingiz. Saqlab qoldim, Xudoga shukr. Chunki o'sha haliga opa tufayli, ustozlar tufayli, o'sha qarimon aka tufayli, o'sha baribir o'sha haliga boshqalarda bir to'y poylarda chalib qolsam, ya bu bola bu qatta paydo bo'ldi bu. Deganiki, iyi, unaqa demagin. Kim? Qahramon akam eshitmasin-da? Ye, ha, Qahramon akam shogirdi bu, Samarqanddan kelsa. Iyi. Deb yana kelib men bilan quchoqlashib. Telefonlarni yozib berib, "Oka-oka bo'laylik, Qahramon akam shogirdi ekansiz, qarang, shunchalik Qahramon akamni hurmatiki beqiyosda. Mukarram opani hurmati beqiyos. Kimniki yo'q, ham Mukarram opaniki yo'q. Iyi. Ana shunda, shunda biz haligi her gece katta bo'lganmizda shu. Opani kuyovi, Qahramon akam shogirdi. Bir yaxshi paytlar bo'lgan ekanda, yaxshi, yaxshi. Va bugun Talat Sayfuddinov shogirdlari deb hurmat qilishadi. Ha, albatta. Albatta, albatta. Biz o'sha Qahramon akamdan o'sha haligi o'rgangan o'sha narsalarni mana shogirdlarga o'rgatyapmiz. Shogirdlarimiz mana hamma joyda mana Husan xonimana O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist o'zim yaxshi shogirdlarimdan. Mana shu Elmurod Islompam o'zi bizda 17 yoshda kelgan ish oxirgi shogird. Men o'zim shogirdim. Shunda shogirdlar ko'p. U shogirdlarni ming-minglab shogird bor. Bu Samarqandda Sirojim Asliddin bor. Minglab shogirdi bor. O'sha bir agar Samarqandga borib qolsam, hammani to'playdi. Bir 300-da, 400-da dolaşıp gitti. Ustaz gittiler deyip. Xudoga shukr deymiz, Xudoga shukr, Xudoga shukr. Salomat bo'ling, iloyim. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling, rahmat. Sağ bo'ling.